Ko'rishinglar mumkin, biz bola GG Sinov saytiga kirib oldik va hisobimizni 2400 galdiga to'ldirib olganmiz. Bu 2400 galdiga 107 ham bo'ladi, lekin biz yechmaymiz, chunki pul tashladik hozir. Endi buni biz hozir ko'proq 100 qilib ko'ramiz bolalar. Xo'p bolalar, sizlarga kim balans to'ldirmoqchi bo'lsa, shuni ko'rsatib o'tib ketaman. Demak, pastda plyus turibdi. Shuni ustiga bosasizlar. Bu yerda Humo, Uzcard, Click, Visa, Payme ko'p bunaqalar bor. Kriptovalyutalar ham bor. Masalan, sizlar Humo kartasini to'ldirmoqchisizlar. 2000 galdi tashlasaning, mana 2000 galdi. 100 galdigami 96 galdiga 60 UC beradi bu yerda. 2000 galdi kam desaling, promokod degan joy turib tepada ko'rish mumkin bu yerda. Zeyron qilsanglar, bu sizlarga 20% qo'shib beradi. Ko'rishlar mumkin. Mana 2400 bo'lib tushyapti, pastda ko'rishlar mumkin. 400 galdiga qo'shib beryapti. 240 UC mana promokodim sizlarga qo'shib beryapti. И buni to'ldirishni qilib bemalol to'ldirib olsalar ham bo'ladi bolalar. И bu yerda har xil o'yinlar ham bor, upgrade, janglar и kontrakt. Bu yerda ERPsi bor, mana voqea degan joyga kirasizlar bolalar. Pullik ERP bor, и bepul. Chap tomonda esa bepul, o'ng tomonda esa pullik. Pullingiz qancha desangiz 99 galdi. Endi buni o'rtalangga sovg'a qilsalar ham bo'ladi. O'rtalangga masalan IDsini kiritasizlar, o'rtalangga sovg'a qilish bosasizlar, уже ketadi. Mana bunda sovg'alar olish bunaqasi bor, mana har xil menga skilllar beradi. Bu skilllar yuziga обмен qilsa bo'ladi. Ko'rishlar mumkin, shunaqa skilllar beradi. Agar ko'proq ko'tarsaning, qaranglar nima beradi. 60 UC, 780 UC, 3850 UC ham bor. Bundan ko'p beradi hali. Mana bunaqa skarga skilllar 5000 galda turadi. Bu yerdan ham kamida 20 000 UC cha chiqadi bolalar. Просто ko'proq кейс ochishing kerak. Кейс ochish uchun Zero promokodini terib balans to'ldirib ochinglar bular. Qani unda biz videoni boshlaymiz. Xo'p. Mana shu 170 talik keysni ochib ko'ramiz. 3 talik nima deysizlar? 510 galda bo'lar ekan. Qani, qani, qani. 400 galda berdi, bizga 100 minus berdi. Qani yana bitta ochib ko'ramiz. 458. Ну, 50 minus. Ag'ir-bag'ir. Xo'p. И Zero promokodini to'ldirsangiz sizlarga bepul keyslar ham beradi. Xo'p, bu yerda qaysi keysni ochamiz? Babe keys bor ekan bolalar. Babe'lar bor ekan, 9,5 ming galda ekan. Qani sizlar uchun 5 talik ketdi. 1700 ga ochdik. Kattaroq ber jigar. Yaxshi. Yaxshi. 2900 galda berib yubordi. Yaxshi. 3400 bo'ldi hozir. PUBG akkauntimizga rosa UC'lar ishlaymiz bolalar. Necha omad kelib tursa bo'ldi. 98 mi 96 coinga 60 UC beradi. Endi o'zing hisoblab olsang ham bo'ladi. Thomas Shelbymi bu shunda? Da, Thomas Shelby ekan. Armaniya ekan, qani? Bundan ham 5 talik. Yedirma, iltimos. 2400 ga ochdik. Yedirma jigar, iltimos. 2100, 300 minus yaxshi. Katta minus berib yubormadi asosiysi. Xo'p, endi qanaqa keyslar bor? Godzilla va King Kong'niki bor ekan bolalar. Bundan ham 5 talik ochib ko'rish kerak. Ochmasak bo'lmaydi. Xo'p, Godzillaga kallasi tushdi. 1000 galda tushdi. Biz qanchaga ochdik? 1200. Qani yana bitta ochib ko'ramiz. Normalniroq ber endi. Godzilla'ning kostyumi tushdi bolalar, 200 ekan. 600. Endi buni kontrakt qilamiz. Qani ketdi 625 tikdik. 380 berdi, yo bu minus berdi. Endi buni upgrade qilamiz. O'yinlar upgrade mana. Xo'p. Tikamiz buni 50% ga. 600 ga. Qani go. To'xta. Voy, 1 santimetr o'tib ketdi bolalar. 3400 gol yig'iluvdik bolalar bilan. Riskka kirib ketsak shunaqa bo'ladi. Marketplace'ga kirmasdan o'ynanglar, maslahatim. Go'yo shu betdan ochib qo'yamiz, bizni qutqaradi degan umiddaman. 1000 goldiga ochdik. Ber jigar, iltimos. Yaxshi. 881. Skоворodga tushib yubordi-da. Bitta ber, or jigar, bitta ber. Yaxshi, yo'q, oyoq kiyim bo'lmaydi. 1100. Tez ochish bilan 1000 goldiga. 1100. Bitta skоворodga tushyapti, o'sha bilan minusga kirib ketyapti. Porsche ochamizmi bolalar? Qani bismillah ketdi. Bizga 2000 yo 3000 ber, iltimos, GG Sendoff, iltimos. Qani, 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 qani. To'xta, to'xta. Voy deb 2100 dan o'tib ketdi, shunga tushdi. 768. Yana bitta, iltimos jigarda normalniy tushib ber. Yuzinglar katta, yuzinglar katta turadi. To'xta, to'xta, to'xta. Voy, yana shu 505 yuz. 5100 dan o'tib ketdi ya. Xo'p, 900 bo'lsa bizda mana shu 799 dan bitta ochib ko'ramiz. Jigar bitta ber. To'xta, 11100 ga. Bile. 480. Hop bolalar, videoda ozgina uzilish bo'ldi. Hozir upgrade ketdi, ko'rdim, tushib qoldi. 2x 754. Xo'p, qancha balans bor? Yangilab o'raylik. Video uzilib qolibdi, mana bu yerda upgrade qilyapti. Hop, 8 balans bor. 8 ga pastdagi keslardan qanaqa keslar bor? Go, mana shuni ochib ko'ramiz. Faraon. Nima bu bolalar, omadni qaranglar, nima bu mana? Zeyron promotlar shunaqa omad qo'shib beradi. Xo'p bolalar, endi biz uni yedirmasimizdan sizlarga yuz chiqarishni o'rgatib beraman. Xo'p. Kabinetga kiramiz, xo'p, yangidan to'rt. Qanday mana profilga bosamiz. Da mana yuzga olish qilasizlar. Keyingi videoda albatta ko'proq yuz olib chiqishni o'rgataman bolalar. Keyingina bo'lsa slaydiga kiritib, tasdiqlaysizlar. Mana bitishgan yoqib, и всё mana. 660 UC'dan ikkita, ikkita 60 UC beryapti. Mana 1440 UC ichdi bolalar. Ko'rishinglar mumkin. Endi buni qanday olaman desangiz, mesela redeem kod keladi. Buni prom koddan ko'taruvdim. Kodni ko'targanimdan keyin X lar bor. Ishli bolalar, sizlar bilan Zeyron bo'ldi bolalar. Hammaga xayr.